Hurmatli obunachilar, Qoratepadagi homiyimizni oldiga kelganmiz. Xo'p, siz obunachilar uchun sovg'a qo'shib beraman deyapti. Hozir ko'ramiz qanaqa sovg'aligini. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamang. Yaxshimi? Obunachilar uchun qanaqa sovg'a qo'shib bermoqchisiz konkursga? Konkursga mana ikkita AirPods qo'shib beramiz. Ikkita AirPods originalmi? Original, yaxshilardan. Kam emasmi bu? Xo'p, yana bitta qo'shdik. Obunachilar uchun. Bu ham kam emasmi? Yana nima bor qo'shishga? Yana ikkita laminat ham qo'shdik mana. Telefonni orqasigami bu? Orqasiga. Ana, obunachilar, 20 dekabr kuni mana shu ko'rib turgan AirPods'larni прямой da random programma orqali mana shu AirPods va laminatlarni yutib olishinglar mumkin. Sharti shu videoni tagiga 5 ta do'stinglarni belgilab, maksimal yaqinlarga jo'natib, bitta so'roq qo'ysanglar bo'ldi. И Qoratepa master profiliga va Yozyovonliklar TV profiliga обязательно obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak. Maksimal поддержка da bo'lasizlar degan umiddaman. Hammaga omad. AirPods'dan tashqari bitta telefon ham qo'yganmiz. 20 dekabr kuni kechki 22:00 da jonli efirda random programmasi orqali aniqlaymiz. Hammanglarni jonli efirda kutib qolamiz.